A local infrastructure company is stepping in to help the afghan refugees that are here in indiana as we speak. Rupal tanavalaning ismi indiana shtatidagi mahalliy telekanallarda yangramoqda it sohasida tadbirkor ish soatlarini qisqartirib bu shtatda joylashtirilgan afg'on muhojirlariga bir necha oydan beri yordam bermoqda xususan texnologiya borasida asli hindistondanman u yerda menda texnologiyadan foydalanish imkoni bo'lmagan yangi hayot boshlash ingliz tilini o'rganish mashaqqatlarini bilaman masalan ish va uy topish rezyume tayyorlash yordam olish uchun odamga noutbuk kerak deydi u amazon kompaniyasi osiyolik amerikaliklar alyansi hamda axborot boshqaruvi jamiyatining xayriyalari evaziga qochqinlarga noutbuklar tarqatilmoqda

p 10 yoshli salmaning qanchalik quvonganini eslaydi bu uning birinchi marta sinfxonada o'tirishi noutbookdan foydalanishi edi ko'ziga yosh keldi deydi u <coughs> loyiha qochqinlar yashayotgan boshqa harbiy bazalarda ham tatbiq etildi qochqinlarga mezbonlik qilayotgan aksar harbiy bazalar taklifga darhol javob berishdi quyidagi nohukumat tashkilotlar orqali xayriya ehsonlarni qabul qilib olishga tarqatishga tayyormiz deyishdi deydi arinbad shu tariqa rupal tanavalaning tashabbusi doirasida ishlatilgan besh yuz notebook va planshetlar sakkiz harbiy bazaga tarqatildi dastur ayni paytda tugash arafasida aqshga olib kelingan ellik besh mingdan ziyod afg'on oilalar deydi faol ushbu texnologiyalar yordami bilan ish topadi yangi hayot boshlaydi ular ham afg'onistonda amerikalik askarlarga yordam bergan deydi tanavala uh, afg'onlar qo'shinlarimizga tarjimonlik qilgan harbiy missiyalarimizni qo'llab quvvatlagan deydi u ayni paytda rupal tanavalaning o'g'li point harbiy akademiyasida tahsil olmoqda yangi vatanni himoya qiluvchi unga g'amxo'rlik qiluvchi kelajak avlodni tarbiyalayotgan muhojirlar Jessica Stone, shohruh hamro amerika ovozi uchun